Ulay Samarqandiy o'zlarini tanbih qilib g'ofilning kitoblarida keltiradilar. Salmon ibn Yazid radhiyallohu anhudan rivoyat qiladilarki, bizlar Arafa kechasida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bilan bir davrada o'tirgan edik, deydilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam keldilarda bizga qarab aytdilarki, deyapti sahoba ikrom, ichimizda birorta qarindoshi bilan gaplashmasdan arazlashib yuradigan odam bo'lsa, bizning ichimizda o'tirmasin, turib ketsin, deb aytdilar. Hech kim turmadi, magana bir kishigina o'rnidan turib ketdilar. O'sha qaytib kelgandan keyin bir fursat yo'q bo'lib qaytib keldi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam savol berib aytdilarki, "Malika, nima bo'ldi senga? Bu gapimdan hech kim o'rnidan turmadi-yu, bitta sen o'rningdan turib borib qaytib kelding," deganida u sahoba ikrom javob berib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, siz qarindosh urug'i bilan gaplashmasdan yuradigan, arazlashib yuradigan odam bo'lsa, men bilan o'tirmasin degan edingiz, men o'tira olmay qoldim, chunki men bir xolam bilan gaplashmas edim. Xolamga oldiga bordim, xolam hayron bo'lib, "Nega kelding?" degan edi. O'zlari aytgan gaplarni aytdim. Xolam meni kechirdilar, men xolamni kechirib ikkalamiz yarashgandan keyin endi qaytib kelib mana shu joyda o'tirishlikka loyiqman deb o'ylab keldim, dedilar. Shunda Rasulimiz alayhissalotu vasallam, "Ahsanta, juda yaxshi ish qilibsan, o'tir," dedilar. Va sahobalarga qarab aytdilarki, "Ala, ogoh bo'ling. Kimiki qoti'ur rahim bo'lib bitta jamoatda o'tirsa, o'sha bitta qoti'ur rahim. Qolgan hammasiga Allohning rahmati tushmay turadi," dedi. Allohning rahmatidan benasib qiladi boshqalarga. Endi shuning uchun ham azizlar, ba'zan bizlar ota-ona olamdan o'tib ketib qolgandan keyin amaki xolalarimizga bee'tibor bo'lib qolishligimiz hollari bo'lib qoladi. Ota-onani hurmat qilmaganlar ulardan keyin bularni ham hurmat qilmayotganligi holati bo'libdi. Shuning uchun bularni ham hurmatini joyiga qo'yib ulug'lash kerak. Hazrati Imom Hasan radhiyallohu anhu bir kuni sahroda ketayotganlarida bir arobiy oldilaridan chiqib qoldi. O'zlari minib ketayotgan markablariga u arobiyni mindirib, o'zini ustidagi liboslarini u odamga kiydirib, ziyorat qilib, duo qilib kuzatib yubordilar. Turganlar so'radilarki, "Ey imomimiz, nega bunday qildingiz? O'zingiz kerak bo'lib turgan narsani berib yubordingiz-ku," deydilar. "Mana shu odam mening otamning do'sti bo'ladi," dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam otasining do'stlariga yaxshilik qilishlik, otasiga qilishlik degan hadisni aytganini eshitganligim uchun, otamni hurmatidan, otamni do'sti bo'lganligi uchun mana shu ishni qildim, dedilar. Otasini do'stiga agar ozgina mana shu e'tibor qilib qo'yishlik bilan qancha savob topar ekan azizlar, otadan taborruk bo'lgan jigar go'shalarda, aka-ukalarda bir-birlari bilan chiroylik muomala qilishlikka talab qilinadi.